bu şeyde tarqa gansız. Hükümetin infarkt bo'lganda. Hükümetin infarkt bo'lganda. Qani isib qararkansiz da. Hükümetin infarkt bo'lganda. Shuning uchun to'g'rimi? Ular virus bo'lar uchun bosh miyaga ta'sir qilgan gipoksiya bo'lgan. Gipoksiyaning hisobiga ensefalopatiya bo'lgan. Unga apparat qo'yamiz degan u qarshilik qilgan bu. Tushunyapsizmi? Bu qarshilik hisobiga bu o'zi alaslab shunaqa holat bergan bu. Bo'lsa bu shunaqa bo'lib, uji ham yo'qqa qarshilik qilgan bu. Uji doktorlar apparatga qo'yaman degan, maska yordam beraman deganda, u chunki bu apparat qo'yganingizdan keyin ma'lum miqdorda organizmga baribir nima bo'ladi-da, o'shaning hisobiga bu ayol shunaqa holat kelgan. Bunaqa narsa hech qilib bo'lmaydi. Kelanuvchilardan biri. Bu onamning so'nggi so'zlari edi. Farg'ona shahridagi Covid markazi deb nomlangan xabar tarqalmoqda. Bunga qanday izoh beriladi? Ibora, bu yerda qalat ishlar bo'lyapti. Ketgan bo'ldi. Ibora, tez Endi u ertaga Nima qilasiz? Biz hozir nimaga bordik? Oltariqdan kelyapmiz. Oltariqdagi Qiziltepa tarafda nima bor ekan? Covid markazi bor ekan. Covid sentriga borsak, bu Farg'onada bo'lgan deyapti. Endi bu kasallik hozir gapi bo'yicha ensefalopatiya bo'lgan bu kasallik. U o'zi bilmagan holda gapirgan buni. Prosta buni virus borligi uchun, to'g'rimi? Virus bor uchun bosh miyaga ta'sir qilgan gipoksiya bo'lgan. Gipoksiyaning hisobiga ensefalopatiya bo'lgan. Unga apparat qo'yamiz degan u qarshilik qilgan bu. Tushunyapsizmi? Bu qarshilik hisobiga bu o'zi alaslab shunaqa holat bergan bu. Prosta buni qizi achchig'idan chiqarib yuborgan bo'lishi mumkin. Lekin bu kislorod saturatsiyasi tushib ketgan u ayolda 60-60 ga tushib ketsin hisobiga alaslab gaz o'zgarish shu narsa bo'lgan. Shuni hisobiga telefonda gapirgan u. U hamma narsaga qarshilik qilgan bu. Qatta bu bo'lganmi o'zi? Bu bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin bu qatta bo'lgan xabarlaring yo'q, znaчит. Endi bashita bo'lgan bo'lishi mumkin bizda. Может быть dedi. Endi bu bo'lmagan narsada qanday bu odamlar chiqargan narsasida bu qaysi doktor buni aqladi? O'zingiz o'ylang, bu prosta o'sha gipoksiya bo'lganda miyada. O'shaning hisobiga ensefalopatiya bergan. Chunki bunaqa narsa bo'lmaydi-da, bu hech qaysi doktor bunaqa narsa qilmaydi-ku. O'zi alaqsirab turgan o'xshayapti. Ana bo'lib turdi, bu qarshilik qilyapti. Hamma narsa qarshilik qilyapti bu ayol. Tushunarli. Chunki bu gipoksiya bo'lgandan keyin u hamma narsa qarshilik qilyapti. Chunki bu virus o'zi ashnaq holatga tushirib qo'yadi-da bu. O'zi miyada o'zi shuganaga tushib qolgan bu ayol. Bosh miyada gipoksiyaning hisobiga gallyutsinatsiya bo'lib, u hamma yoqqa qarshilik qilgan bu. O'zi doktorlar apparatga qo'yaman degan, maska yordam beraman deganda, u chunki bu apparat qo'yganingizdan keyin ma'lum miqdorda organizmga baribir nima bo'ladi-da, o'shaning hisobiga bu ayol shunaqa holat kelgan. Bunaqa narsa hech qilib bo'lmaydi-ku, doktorlar hech qachon bunaqa qilmaydi-ku. To'g'ri. Qaysi doktor bunaqa qiladi? Hech kim bunaqa qilmaydi. Bu kasallar bizni virusli kasalliklar shunaqa shuganaga tushirib qo'yadi. И гипоксия уже 80 dan past bo'lgandan keyin saturatsiya уже bosh miyada ensefalopatiya belgilari kelib chiqadi. Shuni hisobiga shunaqa narsa chiqib olgan, tushunmagan, vahimaga tushgan. Shunaqa holatga telefon qilib shunaqa qilgan. Aynan bu batta gapirilyaptiki, bu ayol o'ldi deyapti. Haqiqatda so'nggi so'zlari deyapti. Yo'q, bu so'nggi so'zlari bo'lmagan bu ayol. Bu ertasiga ham yashagan bo'lki, bu ayolda ikki marta infarkt o'tkazgan bu ayol. Ikki marta yurak infarkt o'tkazgan. Uje infarkt hisobiga uje bu virus qo'shimcha kasallarni qo'zg'atadi-da bu. Masalan, davleniya bo'lsa gipertoniyani kuchaytiradi, infarkt bo'lsa uni masalani kuchaytiradi, siroza bo'lsa uni masalani kuchaytiradi. Buni holatga olib kelgan bo'lishi mumkin. Chunki haqiqatda bu ramas yotgan kasallar hammasi og'ir hisoblanadi. Biz hech qanday yengil kasallar baqa olmaymiz-ku. Reanimatsiyadagi har bir nimalaringga mana hozir bitta kasal keldi, mana 60 davlanada kelyapti. Uyda 4 kun 5 kun yotib kelyapti. O'zi o'ylaydi, oxiri davo bo'lmay qolganda olib kelishyapti. Tushunmayapti bunda xalq. Bizni xalq umuman tushunmayapti shu narsa. Nima kim nima chiqarib yuborsa shu rost ekan degan xayolga bormaslik kerak-da buni. Shu sababli mana kelyapmiz-da biz to'g'ri uzoq qolganini kelyapmiz-da. Bu nima shu chiqarib yuborsa shu rost ekan ishonib ketavermaslik kerak-da bu narsaga. Chunki kasallik mohiyatini biz xalq tushunmayapti bu. Biz xalq tushunib yeta olmayapti mohiyatiga. To'xta, bu kasallik qanaqa kasallik, qanaqa belgilar namoyon bo'ladi. Bu narsani biz xalqimiz tushunmayapti buni.
Bunu en asosiy, en xavf soladigan narsasi o'zi oxirgi o'sha bosqichga kelganda gipoksiyaning hisobiga siz xolasiz, xolamasiz, u ensefalopatiya beradi, ensefalopatiya berdi degan so'z bu bosh miyaga o'zini ta'sirini beradi bu. Bosh miyaga ta'sirini bilgandan keyin organizm o'ziga o'zi bo'ysunmay qoladi. Buna holatda nima desa bunaqa holatda yana bitta savolim bor edi, to'g'a. Bunaqa holatda reanimatsiyada yotgan bo'ladimi? Reanimatsiyada yotgan bo'ladi. Reanimatsiyada qarang, yana savol kelib chiqyapsiz-da o'zingiz. Reanimatsiyada yotgan har birta kasal telefon bilan yotadimi? Shuni telefonni olib kirib ketganda bu kimdir berganda buni bermaslik o'zi mumkin emas telefon. O'shanga. Bunga kimdir ya'ni uydagilari buni tushunmayapti shuni. Tushunmayapti. U hali baytda muloqot doktor bilan muloqot qilishni xohlamayapti. Doktor aslida doktor bilan muloqot qilish kerak edi baytda. Doktor o'sha chaqirgan, tushuntirgan shu narsani desa u tushunmagan, shuni xohlamayapti. Ishonmayapti bu narsaga, tushunyapsizmi? Ishonmayapti. Tushunishim bo'yicha bu COVID kasalligiga chalingan odamda уже gallyutsinatsiya bo'ladi. Ensefalopatiya beradi. Gallyutsinatsiya endi to'g'riroq so'zimiz tushunadigan so'zimiz gallyutsinatsiya bo'ladi. Alaqsirash endi o'zbekcha. Alaqsirash, tushunarli. Rahmat katta. Shu narsani bilmoqchi edik, xolos. Mana hozir nihoyat og'ir ahvolga olib kelyapti bizga. Buni tushunib yaramasi yotgan kasallarda hammasini qo'shimcha kasalligi bor. Bittasini sirrozi bor, bittasini gepatiti bor, bittasini buyra yetishmovchiligi bor, sahri bor. Hammasi shu og'ir ahvolga olib kelib qo'yyapti shu kasallik. Bu qo'shimcha kasalliklarni padavval qilib kuchaytirib beryapti-da. Qachonki bo'lmay qolganda, og'ir ahvol bo'lganda keyin olib kelishyapti-da. Buni vaqtida bir mutaxassisga ko'rsatmayaptimi yo qandaydir bekitishyaptimi? O'zi xalqimiz bekityapti. Qanaqa shunaqa chiqdi. Ko'rib bering deydi-da, uni to'xta, politsiyaga olib chiqing, maslahat olay demayapti-da. Doktorlarni ham riskga qo'yyapti. Chiqdi manasi yo'q, ko'rib bering deydi. U qanaqa u kasallik aniq deyapti. Anig'ini aytmayapti, borgan ekan aytyapti. Biz aka keyin Sahraneniya degan joy deyapti. Sahraneniyaga oldiring mani. Qiziga gapirgan joy bor, Sahraneniya. Nima o'zi Sahraneniya? Sahraneniya nima degan? Yo'q, bizda so'z bormi o'zi Sahraneniya? Sahraneniya bu endi saqlash degan so'z, bunaqa so'z bo'lmaydi. Sahraneniya bu saqlashda bu qanaqa? Sahraneniyaga oldirsa yuboradigan joy bor. Sahraneniyaga bu Sahraneniya men bilamanki tug'adigan ayollar Sahraneniya bo'ladi. Saqlash men bunaqa narsa joy yo'q bizda. Yo'q-a. Reanimatsiyada o'zi 30 ta kasal yotgan bo'lsa, hammasining ahvoli og'ir o'tdi. O'ta og'ir, yengil bitta kasalimiz yo'q. Chunki hammasi kech kelgan kasallar, qo'shimcha bor kasallar shuning hisobiga. Bizning xalqda bu tushunmaslikning hisobiga kelib chiqayotgan narsa bu. Chunki o'shani uydagilar tushunib yetmagan shu narsani. Nimaligini ham mohiyatiga yetib bormagan. Chunki o'sha ayolni o'zi qizilni kasal yuqtirib kelib, onasi yuqtirgan. Shunaqa oxir chidamasdan shunaqa gaplar chiqarib yuborgan. Menimcha shu fikrim. Lekin doktorlar hech qachon bunday narsa qilmagan. Chunki kasal o'zi shunaqa holatga olib kelgan. Chunki oxirgi bosqichlarda shunaqa belgilar beradi. To'g'ri, men ham eshitganman bu narsani, shu alaqsirash, hali gallyutsinatsiya bo'lishi mumkin, chunki virus maqsad o'ldirmaydi ekan. Maqsadi boshqa narsa bo'lar ekan degan. Endi men medik emasman, endi mana shu narsani tushundim-da. Bu shuganaga tushirib, qo'rquvga tushirib qo'yadi-da bu kasalni. Tushunasiz, vahimaga tushirib qo'yadi. Shuni hisobiga shunaqa ensefalopatiya belgilari namoyon bo'lgan bu ayollar. Bu ayol haqiqatda o'zi og'ir ahvolda bo'lgan, saturatsiyasi past bo'lgan, nihoyatda urarmasini holatda bo'lgan, nafasi yuqori bo'lgan, haqiqatda bunday holatda bo'lgan. Hozir yana bitta savol bilan nima qilmoqchi edim. 2 marta infarkt bo'lgan deyapsiz. Bu o'sha yerda bo'lgan ekanda o'zi aslida. Infarkt o'sha nimada o'zi atlanda infarkt bo'lib, o'sha banisida yotib og'irlangan. Yo'q, shu opa hozir audio mashinadan tarqagan. Bu o'sha yerda tarqagan. 2 marta infarkt bo'lganda. 2 marta infarkt bo'ldi. Qaniysiz, qarar ekansiz-da. 2 marta infarkt bo'ldi. Tushunarli. Tog'a, siz bergan munosabatingizga rahmat katta. Rosa shu narsani sizlarga ta'minlab berishga xalqqa tushuntirib aytinglar shu narsani. O'z vaqtida nima qilsin? O'z vaqtida murojaat qilsin. Qachonki bo'lmay qolganda olib kelmasin kasalni. Poliklinikasiga uchrasin, kerakli mutaxassislarga uchrasin, analiz topshirsin. O'zimiz oxir bo'lmay holatda, kirayna holatda olib kelib bo'lmay qolgandan keyin 2-3 kun yotib og'irlashib o'lib qolgandan keyin bu bizning vaqt qo'limizdan imkon chiqmayapti. Bizlar qiynalamiz, ular ham qiynalamiz. Oxir o'zlari ham tushunmasdan har xil gapni gapirib yuborishyapti. Bu qaysi doktor yomon bo'lsin deydi. Tepada xudo bor-ku hamma narsaga. Buni hamma narsaning hisobini beriladi hamza. Gippokrat qasamini hali ham ichishadimi? Hali ham ichishadi. Mana aziz yurtdoshlar, aynan o'zlaring eshitdilaring. Dijurniy vrachni vajlarini. Bu masala bo'yicha oblzdrav boshlig'i Husan Hasanovichdan ham izoh olishga harakat qilamiz. Bugunchacha kechib qoldi.
Ha. Endi bu ayol ijtimoiy tarmoqqa joylashtirgan video masalasida bu ayolni ham topishga harakat qilamiz. O'zlaringni, fikrlaringni kommentariyaga yozib qolasizlar degan umiddamiz. Chunki kommentariyani mutasaddi tashkilotlar, mutasaddi organlar albatta o'qishadi. Rahmat do'stlar.